Xalqni hammasini duo qilish. Nasib qilsin shu bolamga. Aytingda o'sha Esanaman. Bu neki bu duo qilsa, lekin o'tib qolishi mumkinmi? Ona сразу sochi kalga olib. Inshaalloh. Hammaga nasib qilsin, Allohim, shunaqa. Ularni duo. Sochi kalga olib keyin yuramanda, shuning uchun mana siz Hozir jingalak qilib turib, aka, jingalak o'sib ketibdi, mayli. Keyin u yoqda olasan. Nima qilasizda, nima, xudo xohlasa borsa, mayli, borib kelsa, lekin lafz keyingisiga mana nasib qilsa, Neydikka ota ona olamiz, birga boramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Shu bola sababchi bo'lib qolsa, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ko'rasan, makkani oldi shunday o'zi shu sababchi bo'lyapti, manga qo'ynimga solyapti-da u. Yaxshi bo'ladi. Kuzatib turibsizmi, axir? Kuzatib turibsizmi? Ha? Kuzatib turibsizmi? Ha. Ha, kuzatib turing. Kuzatib turibman. Endi Dubayda ozgina duch yig'ib, keyin ketadi, keyin. Aytsinlar, mayli. O'g'lim, qarasang, savobi sanga yoziladi. Juda Sog' yaxshi, yaxshi o'ylabsizlar. Sog' onajon, sog' bo'ling. Yo'linglar bexatar Rosa bo'lsin. sizni yaxshi ko'raman, ehtiyot. Hop, tinch bo'linglar, hop, sog' bo'linglar, mayli. Hayotda ozgina ko'p azob ko'rdim, gohida yiqildim, gohida Yig'lamas. sevdim. Yig'lamang, xursand bo'ling. Ular nega yig'layman, o'g'lim? Alloh uylariga boryapti. Mayli. Saqlab Alloh yordam bersin. Duolaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi, yo'qchilik nari qochib.